Tush nima? Tush insonni uyqusida uch xil bo'ladi. Avvalgisi bittasi shaytondan. Shayton keladi, alg'ov dolg'ov tush, u toza rasvo narsa. Unaqa tush ko'rganda odam turib chap tarafiga uch marta tuflash kerakda, birovga aytmay yuraverish kerak. Tushni ikkinchisi uyg'oqlik vaqtida o'yiga o'ylab, kallasiga mahkam qo'yib olgan, odamlar bilan gaplashib, o'sha fikr bilan yotgan odamni kallasi davom etadida ishlab, haligi nimasidagi gapirayotgan gapi tush bo'lib kiradi. Uchinchisi solih tush deyiladi. U kun bilan tun teng bo'lgan pallalarda, tong chog'ida Alloh taolo tarafidan bir bashorat o'laroq beriladi. Ya'ni yaxshilikka ishora xolos. Tushdan hukm chiqarilmaydi. Tush ko'rgan bilan birov bir narsa bo'lib qolmaydi. Tush ko'rilgan odam ham bir narsa bo'lmaydi. Yaxshilikni ishorasi xolos.